Yo'q, qo'lidan tutganday ushla. Endi esa men bilan gaplash de. Men bilan gaplash. Jin ursin. Ey Xudoyim, bu nima balo edi? U kim edi? Qo'rqqanini qara. U kim? Kim edi u? Buni bilmayman, har safar har xilcha bo'ladi. O'zing rozi bo'lding-ku. Qani u? Miya bas qilsangchi, oxirigacha aytmading. Yana seni o'zimga kiritaman deyishim Yo'q, kerak. bunday qilmayman. Ont ichaman, u qarshimda o'tirgandi. Qo'ysangchi. Mayli, men buni isbotlayman. Qani bo'la qol, isbotla, isbotla. Bo'la. Yaxshi ana shunda. Mayli, men bilan gaplash. Men bilan gap. Yo'q. Uni qo'yib yuborma, Miya. Bunga qara olmayman. Bu shart emas, qarama shunchaki. Bunday qila olmayman. Ayta qol.